xotiralarni qo'zg'ab yog'ib berdi laylak qor. Yana esimga tushdi ul bevafo go'zal yor. Xo'p ajoyib dam edi. Qorli, qirovli kunlar, masrur edim baxtimdan, shirin tush ko'rib tunlar. Laylak qor yoqqanida uni ilk bor ko'rgandim. Ko'rib uni qalbimda sehrli his tuygandim. O'tirardi qarshimda shiringina jilmayib. Qor shu onda atayin yog'ar edi kuchayib. Men hech ko'z uzolmadim betakror ko'zlaridan. Maftun bo'lib qolgandim samimiy so'zlaridan. U juda dilbar edi, kulib turardi yuzi. Kulgichlarda yashirin bor edi shirin nozi. Ilk muhabbatim edi ul bevafo go'zal yor, uchratgandim men uni yoqqanida laylak qor. Samimiy